Yana bir voqea. Shu safardan qaytishlarida bir kuni Rasulullohning mingan tuyalari yo'qoldi. Sahobalar har tarafga tarqashib, ani izlagani turdilar. Hech joydan tuya daragi topilmagach, bu ishdan munofiqlarga yana so'z topildi. Ularning raislari Zayd ibn Salt degan kishi Ansor sahobalari ichida o'ltirgan edi. Musulmonlarga ta'na qilib, bu kishi qandoq payg'ambarman deydi. Yo'qolgan tuyasining qayga ketganini o'zi bilmaydir. Osmonlar ustidan vahiy keltirguvchi Jabroil bu haqda unga nimaga xabar keltirmaydir, dedi. Bu so'zni eshitgan sahobalar u munofiqni shu zamoni o'ldirmoqchi bo'ldilar. Alardan qo'rqib darhol Rasululloh panohiga qochdi. Bu kelib yetmasdan ilgari Rasululloh aytdilar kim? Shu hozirda bu munofiq menim yo'qolgan tuyam ustida so'z qildi. Tuyasi qayoqqa ketganini bilmagan kishi qandoq qilib payg'ambarman deydi. Nega vahiy kelib tuyasining joyini bildirmadi dedi. G'ayb ishni Allohdan boshqa hech kim bilmaydir. Ilgari bilmagan edim, hozirda vahiy kelib tuya xabarini menga bildirdi. Shu ko'ringan tog' jilg'asi ichida burunduq ipi bilan bir yog'ochning butog'iga ilinganicha tuya to'xtab turibdir. Bir kishi borib, ani keltirsin, dedilar. Buni eshitgan ul munofiq, men endi aniq ishondim, ko'nglimdagi g'uborim ko'tarildi. Siz Allohning haq payg'ambari ekansiz. Bir dam ilgari bu so'zlar mendan aytilmish edi. Og'zimdan chiqishi bilan bu so'zlarni sizga kim yetkizdi? Ultiyaning yog'ochga o'ralib qolganini sizga kim bildirdi? Albatta sizga bu ishlar Xudo tarafidan berilmishdir. Yo'q ersa, g'ayb ishlarni kim bila olg'ay? Deb Rasulullohdan o'z gunohi uchun avf so'radi. Rasululloh uni kechirdilar. Yana Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shu safardan qaytar vaqtlarda askar ichidagi yugurik otlar, chopag'on tuyalardan keltirib poyga choptirdilar. Rasulullohning ham Qasvo va Azbo nomlik ikki chopag'on tuyalari, Darb ismlik bir yugurik otlari bor edi. Tuyalarini Hazrati Bilol mindi. Otlarini Abu Sa'd mindi. Bu ikkovlari boshqalarning yugurik ot tuyalari bilan poyga qo'ydilar. Har ikkovlari ham bu poygada g'alaba qildilar. Ayniqsa Rasulullohning Azbo nomlik yelmayol tuyalari bek chopag'on edi. 2 yoshlik tuyasini mingan bir arobiy kelib, ul tuya bilan chopishtirdi. Arobiy tuyasi poygada o'zib chiqdi. Sahobalar bu ishni ko'rib, bek og'ir oldilar. Anda Rasululloh aytdilar: Allohga odat shuldirki, dunyoda nima narsa ko'tarilib rivoj topsa, bir kuni uni tuban tushirgay. Bu hayvonning ham ko'p poygalardan g'olib chiqib, ko'kraga ko'tarilgan edi. Allohning odati bo'yicha bu ham tuban tushdi. Bunga xafa bo'lish to'g'ri emasdir, chunki bu ish dunyo qonunicha bo'lmishdir. Yana shu safarda tayammum oyati nozil bo'ldi. Buning sababi shul erdi kim, onamiz Hazrati Oyisha Rasululloh bilan birga chiqqan xotinlar odatlaricha bo'yinlariga osgan ziynatlari bor edi. Uni arablar qiloda deydilar. Bir manzildan ko'chib yo'lga chiqqanda bo'yinlariga qarasalar, taqilmish qiloda tushib qolmishdir. Buni Rasulullohga aytgach, shu joyda to'xtab axtarish uchun orqaga ikki odam yubordilar. Bu turgan joylari esa bir cho'lu sahro bo'lib, o'tgan manzildan suv ham olmagan edilar. Yo'l ustida uzun turib qolganlaridan kun issig'i, suvsizlik kishilarni ko'p malol qildi. Bir necha kishilar Hazrati Abu Bakrga kelib, onamiz Oyisha ustidan shikoyat qildilar. Hazrati Abu Bakr Siddiq xafa bo'lib, qizlari Oyisha chodirg'iga keldilar. Qarasalar, Rasululloh Oyisha onamiz tizzasiga bosh qo'yib, yangidan uxlagan ekanlar. O'zlari uyg'onmaguncha payg'ambarimizni hech kim uyg'ota olmas edi. Chunki Rasululloh uyqu ichida ham Allohdan vahiy olur edilar. Hazrati Abu Bakr qizlari Oyishaga qarab, "Sen bizni xijolatga qo'yding. Rasululloh boshliq butun bir qo'shin askarni suvsiz bir cho'l joyda to'xtatding. Kishilar ichkali va tahorat qilgali hech joyda suv yo'qdir. Bu qiyinchiliklarga sen sabab bo'lding", deb onamiz Oyishani biqinlariga 2-3 marotaba qattiq nuqtilar.
Oysha onamiz jonlari og'rigan bo'lsa ham, Rasulullohning uyqulari buzilmasin deb qimirlamadilar. Rasululloh ham shul orada uyqudan uyg'onib ketdilar. Qaysi bir namozning vaqti ham kirgan edi. Tahorat olmoqqa suv so'radilar, yersa aning yo'qligini aytdilar. Bir tahorat olgudek ham suv topilmadi. Mana shul chaqda tayammum qilmoqqa ruxsat bo'lib, ushbu oyat tushdi. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Ya'ni tahorat olmoqqa, g'usl qilmoqqa suv topmasangiz, toza tuproqqa tayammum qilinglar demakdir. Mana shu oyat hukmi ila suv yo'q yerlarda g'usl, tahorat o'rnida tayammum qilmoq musulmonlarga farz bo'ldi. Bu hukmning tushganiga Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ko'p suyunib, "Ey Oysha, bu yo'qolgan qilodang qandoq qutlug narsadir kim, ummatlarim uchun bundoq kengchilikka sabab bo'ldi," dedilar. Hazrat Abu Bakr Siddiq kelib, "Ey qizim Oysha, sening har bir ishingdan bir barokat chiqqay," dedilar. Ansor raislardan Usayd ibn Huzayr kelib, "Abu Bakr Siddiq avlodida musulmonlar uchun ko'p barokat bordir," deb suyunchilik qildi. Shuning uchun onamiz Hazrati Oyisha aytdilar, "9 ne'matdir kim Alloh taolo uni menga bermishdir. Ulardan hech birini boshqa xotinlarga bermabdir. Biri shuldir kim Jabroil alayhissalom mening rasmimni kaftida keltirib, Rasulullohga ko'rsatib, bu rasm egasi sening jufting bo'lg'ay," dedi. Ikkinchisi, "Meni Rasululloh qiz oldilar. Boshqa xotinlari esa hammasi er ko'rmish juvon edilar. Uchinchisi shulki, Rasululloh eng oxirgi umrida mening quchog'imda, boshlari ko'ksimda turib jon berdilar. To'rtinchisi esa Rasulullohning qabrlari mening uyimda bo'ldi. Demak, mening uyim Arsh-i Azamdan ham ulug' darajaga yetdi. Beshinchisi, Rasululloh bilan bir to'shakda yotgan vaqtimda ham vahiy kelur edi. Boshqa xotinlari bilan yotgan chog'larda bu ish bo'lmadi. Oltinchisi, otam Abu Bakr Siddiq Rasulullohning ajralmas do'sti bo'lib, vafotlari so'ngida aning birinchi xalifasi bo'ldi. Yettinchisi, pok yaratildim. Pok nasldan tug'ildim. Eng pok, muqaddas zotga yor bo'ldim. Sakkizinchisi, tiriklik chog'imda Allohning rahmat va mag'firati bilan menga bashorat berildi. To'qqizinchisi, munofiqlar qilgan tuhmatdan pokligimni Alloh taolo vahiy yuborib, o'zi isbot qildi. Mana shu o'tgan voqealardan so'ngra Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bu safardan qaytib sog' va salomat Madinaga keldilar.